Assalomu alaykum, Fayzuluz kanalining qadrli obunachilari, xudo xolasa 2026-yil 12 may haftaning seshanba tongida xudo xolasa videolarimizda ishlab bormoqdamiz. Qadrli obunachilar, videoni boshidan o'tkazmay layklarni bosib, obuna tugmachilarni bosib turinglar, xudo xolasa barcha ma'lumotlarni qo'ziqo'chqonlar zo'rlardan yetkazib, barcha ma'lumotlarni yo'ladagi holatda olib berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, obunachilar. Xudo xolasa qo'zini yerigidan, dumbosh kelishgandan xudo xolasa bu yog'ida Odilbekda ma'lumotlarni hammasini beramiz. Fayzulla, kelyapsizmi charchamay? Odilbek, qo'chqorlarni olib kelyapsiz, xudo xolasa. Kelishdan to'xtagan yo'q, Fayzulla. Kelishdan to'xtagan yo'q, xudo xolasa. Davomi ochiq, вообще serob. Hamma obunachimiz uyga ham kelib olib Xolasa. Olishyapti, maza qilishyapti. Yengil qo'yyapmiz, tas-tas sotyapmiz. Ay, obunachilar, narxi yengil, obunachilar. To'g'ri kelib lokatsiyalar tashlab beriladi. Kelinglar, xudo xolasa qo'ziqo'chqonlar narxlari o'ta yo'lida. Sovliq deysizlarmi, qo'chqor deysizlarmi, hammasidan bor. A. Hammasidan bor, xudo xolasa. Mana, qadrli obunachilar. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, hammasi bor. Odilbek, birinchi partiyalarimiz soni nechta? 42 bosh. 42 bosh. Hammasi qo'chqormi? Bari qo'chqor. Qadrli obunachi, bir dona sarig'idan, ikkita ko'kidan bor ekan, Ikkita obunachilar. Dollardan deb qo'yaman. Mana. Ikki dona ko'kidan bor, bir dona sarig'idan. Qolgan hammasi qora kashtanlardan. O'ta tikka dumbalardan, obunachilar, mana bellari ham yo'g'on. Odilbek, bu yerda yosh oyligi necha oylik? Yosh oylik bir 5 oylik atrofida. 5 oylik atrofida. Mana qo'ziqo'chqonlarni qarang, obunachilar, irigida. Mana yaxshi vajlar kelibdi, xudo xolasa. Oyoq qo'li uzun, xudo xolasa olib borib ozozdan yemini beraverish kerak. Necha yemini berib yursalar, obunachilar, dahshat o'zgaradigan varianti bu. Oyoq qo'lni ham ko'ryapsizlar. Oyoq qo'li baquvvat qo'chqorlardi, kalla boshlari. Hamma tarafi o'ta kelishgan qo'ziqo'chqonlar. Olish kerak, maza qilib boqish kerak buni, obunachilar. Ha, Odilbek, 42 bosh, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yoshligi 5 oylik atrofida. 5 oylik. Telefon qilishadi, kelib ko'rib olaman degan obunachilarga lokatsiyalar tashlab beriladi. Mana shu qo'yni tevasiga lokatsiya tashlab beraman. Kelib Shuni kelib, xudo xolasa bemalol ko'rib, yoqqanini tanlab olishaveradi. tanlab olaverasizlar, obunachilar. Jonivorlar ko'ring. Mana qo'ziqo'chqonlarga qaranglar, dumboshlar juda tikka. Mana jonivorlar. Qo'y yakkalanganda ko'rinaveradi, obunachilar. Hammasi bir joyda yuribdi mana. Bir qator dumboshlarni hammasini ko'rsatib qo'yiladi mana. Kemagan Jonivorlar joyi juda- yo'q, Fayzulla, qo'ylar. Hamma joyda xudo xolasa oyoq стойка larigacha mana. Bu qaranglar. O'ta chiroyli kelishgan ekan. Odilbek, bular narxini nima deymiz? Narxini kelishtirib beramiz. Xudo xolasa og'odon chiroyli baraka topadigan qilib qo'yamiz narxini. Xudo xolasa yengil yengil qo'yib bersak, xudo xolasa Yengil obunachilar qilamiz. Maza qilib boqishadi. Bunaqa 4 million, 1 million yo'q. Nech 3 pul? million, 3 million 800 ming so'mdan kami bor. Yo'q, kelishtirib ayting, Odilbek. Tars tars narxini ayting, bo'ldi. Obunachilar ko'p vaqtini olmaylik. Tas tas narxini aytaylik, bo'ldi. Mayda chuyda qilmayman, ha deng. Qo'lni bering. Mana. 50 ming, 100 ming qilish bizga yarashmaydi. 200 mingdan o'taman, 3 million 600 ming so'mdan 3 million rob 600 mingdan 3 million 600 yana ming o'tib so'mdan berasiz. rob baraka. Yana o'tib berasiz. Qarang, Yana hammasini bir joyga olishadi. Dangal dangal o'tavering. Bir joyga olishadimi? Bor, 3,5 dan sotdim. Bar baraka. Kel, Mana qarab. qarab tur. 3,5 milliondan tillab olsin. 34 dan bar baraka sotdim hammasini. Qadrli obunachi, mana 3 million 400 ming so'mdan. 42 tasini olgan 3 million 400 ming so'mdan, Katta. tanlab olish 3,5 million so'mdan. Obunachilar, bunaqasi hadeb bo'lavermaydi. Shoshilamiz telefon qilgan. 3 million 400 mingdan o'pti. Mana shu qo'chqorlar ham ketyapti, obunachilar. Qo'yapsizlar, 38 4 millionlik qo'ylar bor. Mana obunachilar, mana bularga qaranglar. Tanlab olish 3,5 million so'mdan. Yoqqanini olinglar. Oyog'idan tortib olsin. Hammani haydadim deganiga 3 million 400 mingdan Toshkentgacha доставка lari ichida бесплатно holatda uylaringga yetib boradi, obunachilar. Бесплатно yetib boraveradi. Mana bu birinchi partiyalarimiz. Qani, ketdik ikkinchi partiyalarimizga. Xolasa ikkinchi partiyalarimizga ham navbat yetib keldi. Odilbek, ikkinchi partiyalarimiz soni nechta? 11 bosh. 11 bosh. Xudo xolasa hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor. Biz obunachilar ko'p so'rashyapti, sovlig'idan ham bormi deb. Sovlig'idan bor, har turidan bor. Hamma turidan bor. Tortib hammasidan bor. Bo'ldi gap. Odilbek, hammasi qo'chqor, yosh oyligi necha oylik? Yosh oyligi bir 4 oylik плюс минус da. 4 oylik плюс минус da. Soni nechta? Soni 11 ta. 11 dona. Bitta obunachimiz olib qo'yadi Xudo mana shu xohlasa olib qo'chqorlarni. borib shunday qo'ralarni. Suyagi zo'r, obunachilar. Oyoq Oyoq qo'li yaxshi, dumboshlari kelishgan qo'zi qo'chqorlar. Narxi o'ta yo'lida deyaptilar. Narxi Asosiysi nechi yeb pul? ichlari ham zo'r. Yeb ichari ham bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta garantiyasi Mana bor. uylaringga boradi, bir hafta bemalol sinab olaverasizlar. Narxi nech pul? Birinchi partiya bilan bo'yasi pasti bo'lsa, bunga ham qarang, 3 400 mingdan berishadi. Chiroylab yetkazib beraman. Partiyadan partiyaga narx tushmaydimi? Endi bashti bir xil bo'ybasi. Yo, baribir yoshligida farqi bormi? Yoshligida farq. Og'ir narxingizda farqi bormi? Og'ir narxida farqi bor. Bo'ldi, farqini qilib beraman mana. 3 milliondan berishadi hammasiga. 3 milliondan berishadi. Sal kelishtirib so'rang endi. Yo'q, to'g'ri. 3 milliondan berishadi bir joyiga. 3 milliondan to'g'ri kelmay qoladi. O'ta qiynaverasiz. Qiynalmaysiz. 34 dan deyapman, 400 mingdan pul so'rayapsiz. 400 mingdan pul so'rayapman. Tanlab olishadi, 31 dan tanlab olasiz. 32 dan berishadi. Yo'q. Yetkazib beraman. 3 million so'mdan bir joyga qo'ying, tanlab olsin, 31 dan tanlab olsin. Bor aka. Mana, qadrli obunachilar, 3 million so'mdan 11 donasini olinglar. Tanlab olinglar 3 100 ming so'mdan. Mana qo'ziqochqonlar. Bunaqa sharoit har doim bo'lavermaydi. Bunaqasi bozorga ham chiqib hamma joyda ko'ringlar, bunaqa variant bo'lavermaydi. Ketdi 3 million so'mdan. Toshkentgacha dostavkasini ham qilib yetkazib berasiz. Endi ketdi. Bu ikkinchi partiyamiz. Qani, ketdik uchinchi partiyalarimizga. Sizlar mana sog'liq so'ragan ham sog'liqni mana o'ta chiroylilardan bir boshqa ko'rib chiqinglar, mana dumboshlar o'ta kelishgan edi. Quyruqlar o'ta tikkasidan mana. Suluvlaridan. Mana uni qaranglar. Toza kashtanlardan. Soni nechta? Soni 9 bor. 9 bosh. Mana quloq boshlarni qaranglar, ey obunachilar. Bitta ishqiboz telefon qilsam, bitta qo'chqorni yaxshisidan qo'shib 10 ta chiroyli yetkazib beraman. Chiroyli qilib yetkazib beriladi mana. Uzunliqlarini qaranglar, obunachilar. Maza qilib boqadigan variantda. Qo'y qilib olaman degan obunachilar uchun mana shuni tashlab qo'yaverasizlar mana. Mana qarang. Soni 9 ta, hammasi sovlig'i. Hammasi sog'liq. Bir xilda sovliq, obunachilar. Hammasi. Bittasi katta, bitta kichik emas mana. Xudo xolasa. Buni qaranglar, dumboshlar. Yurishadi. Xudo xolasa. Telefon Yosh oilalar necha oylik? 5 oyligi bor, 5 oylik atrofida bu. 5 oylik atrofidagi sovliqlar mana. Ko'ryapsizlarmi? Toza kashtanidan. Hademay qo'chqorga tayyor bo'lib qoladi jonivorlar. Odilbek, bitta obunachimiz olsin-da buni. Narxini nech pul deymiz? Narxini kelishtirib ayting, bitta obunachi 9 tasini olishsin. Bo'ldi, 3,5 dan kamini qilib beraman. Nech puldan kamini qilib berasiz? Chiroyli qilib kamini qilib bering bu. 100 ming qilmayman, 200 ming, 3 million 300 ming so'mdan rahbar ekan. 3 million 300 mingdan bitta ikkita olgan odam tanlab olsin. Optimig'i yana o'tib bering bo'ldi mana. Bo'ldi, 9 tani bir joyga olsa 3 million 200 ming so'mdan rahbar ekan. Bir aka. Obunachilar, mana 3 million 200 mingdan dastavkalari ichida. Telefon qilishga shoshilamiz, obunachilar. Telefon qilinglar, xudo xolasa uylaringgacha dastavkalarni qilib, 7 ishda sog'lik salomatligi bir haftaga garantiyalarni berib yetkazib beriladi, obunachilar. Tanlovinglar 3 million 300 ming so'mdan. Bunaqa variant hadam bo'lavermaydi, obunachilar. Telefon qilishga shoshilaveramiz. Telefon qilsa ishlarni bitiradi. Ko'ryapsizlarmi? Telefon qilinglar, xudo xolasa ishlaring 100% bitadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.